Assalomu alaykum hammaga, kanalimiz a'zolari, mehmonlariga. Mana xudo xolasa Namangan viloyati Chortoq tumaniga avtomat gazoblok liniya ustanovka qilyapmiz. 50 tonnali sement siloslari bilan birgalikda mana. Transport yo'li lenta, shinek, suv bo'chka, aqlli katyol. Bu yerga 40 ta qolip ustanovka qilyapmiz. 0.43 forma. 40 ta qolip paddoni, 20 tasini borti bor, relslarga chamasini o'zimiz olib keldik. Mana kraskalar topshiriladi, xudo xolasa tez kunlarda ishga tushadi. Kimga mana shunaqangi liniyalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Qo'ldan kelgancha yasab ustanovka qilib beramiz. Mana avtomat liniyamiz. Shu Chortoq shahar sentrida Gayni shtrafnoy mana bu yo'llarimiz. Boshqa turibdi Gayni shtrafnoyiga ustanovka qildik mana. 50 tonna semyox. Hamma yoq zavod, как положено, установка, доставка hamma yo'q ichida bo'ldi, kelishilgan holatda. Kimga mana shunaqangi liniyalar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Ekranda telefon raqam qoldiramiz. Bu liniyamiz bir kunda 480 ta g'ish chiqarishga mo'ljallangan. Avtomat reskalari ham yangi model. 4 ta valligi mana, xudo xolasa. Kimga mana shunaqangi liniyalar qiziq bo'lsa, ekrandagi telefon raqam bor, bemalol murojaat aloqaga chiqaverasizlar. Hammasini ustanovkaga yetkazib, chiroq ishga tushirib beramiz. Hamma ishlarga rivoj, ko'rganda ko'rishguncha.